Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, gibrid qo'chqorimiz yetib kelgan bir dona ishqibozlariga. Mana, akalar. Haqiqiy o'ta go'zal, orqa oldilari o'ta chiroyli kelishgan narsa. O'ta bejirim. Sog'liqlari, yetishlari juda zo'r. Qarashamdan afg'onni chachishgan varianti. Mana. Jonivor dumbalari o'ta tikka, разрез oxirigacha. Ushlab tursam ham mayli, Qodirxon bitta. Mana, xotirjam bitta ko'ringlar qo'ydi. Mana. Jonivor o'ta bo'lakcha. Xudo xohlasa, ishqibozlarga beramiz. Oldilarini qarang jonivorni. Aloqa chiqaverasizlar, akalar. Mana, ishqibozlarga berib yuboramiz. Narxi, akalar, xudo xohlasa, 5 million so'mga vodiy bo'ylab Toshkent, Samarqandgacha, xudo xohlasa, доставка qilib beramiz. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Qo'chqorni o'ta bo'lakchasi. Turishlari ham o'ta bo'lakcha, yuzlari, orqa oldilari o'ta go'zal. Xudo xohlasa.